Shundoq mana Malika bozor. Bu yerdan Labziga kelib turishda. Yo'l yuzida. Mana shu yerda darvozamiz. Kichkinagina kompaktni hovli topib qo'ydik. Biri 3 sotuv. Narxi ham zo'r. Remontlari ham yashash uchun kichkina oila uchun juda zo'r. Narxi buni 100 ming deyapti. Agar gaplashsanglar balki o't beradilar, bankka, ipotekaga, hamma narsaga yo'l beradilar. Kimda kim kichkina kompaktni hovli qidirayotgan bo'lsa, shularga mos. Kirishinglar bilan katta hol. Spalni bu. Zal. O'ng qo'limizda shunday oshxonamiz bo'ladi. Bu o'rnida hammom, ko'chadan ham kirsanglar bo'ladi, uydan ham kirsanglar bo'ladi. Tashqaridan ham hovli bor, xodi bor.